Diqqat qidiruv. İçki işler vazirligi tomonidan 1989-yilda Jizzax shahrida tug'ilgan Oraz va Nodira Xolmirza qizi va uning 3 nafar voyaga yetmagan farzandlari 2014-yilda tug'ilgan Orazov Begzod Botir o'g'li, 2015-yilda tug'ilgan Orazov Shahzod Botir o'g'li va 2020-yilda tug'ilgan Orazov va Nargiza Botir qizi qidirilmoqda. Ular 2023-yilning 1-yanvar kuni soat 9:30da Jizzax shahri Sayxon mahalla fuqarolar yig'inda yashovchi otasining uyidan noma'lum tomonga chiqib ketib, qaytib kelishmagan. Nodira Orazovaning egnida qizil rangli ayollar ko'ylagi, ustida siyoh rang uzun jemfer va boshida ko'k ro'mol bo'lgan. Mazkur shaxslar to'g'risida aniq ma'lumot bergan fuqarolarga 5 million so'm miqdorida pul mukofoti beriladi. Ushbu shaxslarni ko'rgan va ular haqida biror bir ma'lumotga ega bo'lganlar 102-72 kodi bilan 226-03-02, 99 kodi bilan 550-55-56, 71 kodi bilan 231-34-33, 98 kodi bilan 124-40-40 va 90 kodi bilan 994-02-20 raqamlarga xabar berishlari so'raladi.